حياة شوقا إلى المولى أتاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Assalamu alaikum qarindoshlar. Biz bugun hadis ko'rsatmalari nomli darsimizninki 16 darsini o'qiymiz. Ya'ni bu 16 darsda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamninki hadislaridan 5 tane hadisni ko'rib o'tamiz. Ya'ni mushu kitobimiz bo'yicha hisoblab kelganda 44 ve 45, 46, 47 ve 48. hadisler hakkında toxtalamiz. Endi bu 16. dersimizninki mavzusi el-emru bil ma'ruf ve nahyu anil munkar degan mavzu, ya'ni ma'rufga buyurish, munkardan tusish degan mushu temada bo'ladi. Endi biz hozir mushu ma'rufga buyurish, munkardan tusash tark etilayotgan bir zamonda yashayapmiz. Biz ma'rufga buyurish va munkardan tusashga ko'ngil bo'linmayotgan ham bir davrda yashab turibmiz. Shuning bilan birga ma'rufga buyurish va munkardan tusash ko'ngil bo'lish tugul eyiblanadigan, hatto ma'rufga buyurish, munkardan tusash cheklanadigan, tusiladigan insonlar tarafidan mushundaq bir davrda biz yashayapmiz. Endi İslam dini mushu ma'rufga buyurish va munkardan tusash haqida nima deydi? Qur'oni Karim bilan hadisga bir qarab o'tamiz. Avvalan biz mushu hadisga kirishdan burun Alloh subhanahu va taoloninki 2 oyat haqida to'xtalamiz. Ya'ni sura Ali Imronning 110-oyati ve 104-oyat haqida to'xtalamiz. Allah subhanahu wa ta'ala mundaq deydi: Kuntum khayru ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf ve tanhauna 'anil munkar ve tu'minuna billah. Sizlar insoniyat manfaati uchun chiqarilgan, ma'rufga buyuradigan, munkardan tusadigan, Allohga ishonadigan eng yaxshi ummat bo'ldinglar deyapti. Ya'ni sizlar eng yaxshi ummat qilib yaratildinglar. Yaratilishda ey ümmeti Muhammediye, sizlar eng yaxshi ummat qilib yaratildinglar. Bu sizlarning eng yaxshi ummat qilib yaratilishinglar sizlar Allohga ishonishga, Allohning payg'ambariga ishonishga, Allohning payg'ambari elib kelgan shariatga amal qilishga buyuruysizlar. Allohga shirk keltirishdan, payg'ambarni yolg'onga chiqarishdan, payg'ambar to'sgan ishlarni ijro qilinishni cheklashdan iborat mushundaq yomon xato ishlardan tususlar. Ya'ni Allah subhanahu va taologa shirk keltirishdan tususlar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yolg'onga chiqarilishidan, uning to'sgan cheklamalarga ijro qilinishdan tususlar. Sizlar Allah subhanahu va taoloni tasdiqlaysizlar va Allah subhanahu va taologa tavhid va ibodatlarni ixlos bilan qilasizlar. Ya'ni tavhidinglarda haqiqiy samim bo'lasizlar, ibodatinglarda haqiqiy ixlosman sizlar. Deb Allah subhanahu va taolo bizni alohida maqtab, madilab eng yaxshi ummat dedi bu oyat-i karimda. Allah subhanahu va taolo bu ummat Muhammadiyani eng yaxshi ummat qildi va uni eng sharafli qildi va boshqa ummatlardan ortiq qildi. Nimishqa deganda, chunki bu ummat Muhammadiya ma'rufga buyuradigan, munkardan tusadigan, yaxshilikka chaqiradigan, muloyimlik bilan nasihat qiladigan ummat bo'lganligi uchun Alloh subhanahu va taolo bu ummatni alohida sharafli ummat qildi. Endi mana mushu xislatlarning alohida bizga mushu sharafli bo'lishimizga sababchi bo'lgan bu xislatlar nima deganda, ma'rufga buyurish, munkardan tusish. Yine Allah subhanahu wa ta'ala وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ deydi. Yine ey müminler, sizlarning ichinglardan
insonlarni islom diniga chaqiradigan, islomga chaqiradigan, Alloh o'zining bandalariga shariat qilib belgilagan shariatga chaqiradigan, insonlarni Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ergishishga chaqiradigan bir jamoat bo'lsin. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ilib kelgan dinga ergishishga chaqiradigan bir ümmet bo'lsin. Yine bir cemaat şekillensin arangladın. Yine Allah'a kafir buluştun, peygamberini yalğanı çıkırıştın tutuduğun bir cemaat siladın bo'lsin. Yani aşular hakiki Allah dergahida nicat tapıcı oludu. Allah'ın cennetlerde ve nimetlerde mengu qağıcı buludu dedi. Bunu bu iki ayet-i kerimde bizning ma'ruf buyurishimiz, munkardan tutishimizning ne kadar zurul ekanligi bu oyat-i karimda bizga ko'rinib turibdi. Endi ma'ruf buyurish va munkardan tutish intayin muhim. Chunki Alloh subhanahu va taolo ma'ruf buyurish va munkardan tutishni musulmonning, bir odamning iymoni fakat onun bilan sahih bo'ladigan, ininsiz musulmonning iymoni sahih bo'lmaydigan İslam erkanlarının en mühimi bilen bir yerde cuğlap keltirdi. Allah subhanahu wa ta'ala Surah Hicr'nin 41. ayetinde mındaktaydı. اَلَّذ۪ينَ اِمَّكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ اَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَآمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. Yine biz yardım berişke vaade kılgan kişiler, ular şundak kişiler ki, biz ulanı ziminde üstünlükü igi kılsak, ulan namaz okuydu, zakat veridu, ulan ma'ruf buyuruydu, münkerden tusudu. İşlerinin akıbeti Allah subhanahu wa ta'ala'ya mensup. Yine Allah subhanahu wa ta'ala bu ayet-i kerimde namaz okuş ve zakat veriş filan bir katada ma'ruf buyuruş ve münkerden tutuşunu birlik keltirgen. Hem de bu ayet-i kerimde Allah subhanahu wa ta'ala müminler özünün mümin bendilerge ulanın hakiki uğrunu, ulanın insaniyet cemiyetindeki rolünü alaydı bayan kıp durdu. Hem de bu insaniyet cemiyetindeki bu ümmetin rolü ma'ruf buyuruş ve münkerden tutuştan ibaret. Bu ma'ruf buyuruş, münkerden tutuş İslam'ın müstehkem sepeli. Bu Müslümanlarını fitneden, her xil yamanlıklardan Müslümanlarını qoğdaydıgan, şeytanın vesveselerinden, şeytanın tartip ketişlerden Müslümanını qoğdaydıgan, güçlük kurgan bu ma'ruf buyuruş ve münkerden tutuş. Eğer bu kurgan çulup kesse, yani ma'ruf buyuruş ve münkerden tutuştan ibaret bu kurgan çulsa, bu ehmiyet verilmese, o çağda her xil payişi işlerinin tarqılışını, pasık kişilerinin hilmikir her xil naçar kılmışlarını, buzgunçılarının faaliyetlerini çekleş asla mümkün olmaydı. Ma'ruf buyuruş ve münkerden tutuşqa bo'lgan ihtiyaç intayin muhim. Bu prensip bilen muşu ma'ruf buyuruş, münkerden tutuş bu prensipni terk etiş arqılı ya bunun da yetersizlik qilish arqılı münkerler etrafqa tarqılıdı. Hayat bexatarsiz halatdan xatarlik halatga o'zgardi. Yani cemiyet qalaymuqallışıdı. Hem de Müslüman özünün qarindishiga Müslüman qarindishda nurg'un haqlar bo'lgandek, Müslüman qarindishni yaxshilik buyurish, yomonlik tutishmi, yani bir Müslüman ustiga haqqining qatorida hisoblanadi. Çünkü Allah subhanahu wa taala mundaq deydi: "Vel mu'minuna vel mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf ve yenhaun anil munkar." Ve yuqimuna salata ve yu'tuna zakata ve yuti'una Allah ve Rasulahu ulaika sayerhamuhumullahu innallaha azizun hakim. Mümin erler, yine Allah'ın birlik barlığına işengen mümin er ve mümin ayollar, ularning ba'sinin, yine ular özara birisi yardımcı olar. Ular ma'ruf buyuruydu, münkerden tusudu. Ular namaz okuydu, zakat veridu,
Allah'ның peygamberine itaat kılıdı. Yani ularını Allah öz rahmetiga alıdı. Allah ularga rahmet kılıdı. Allah galip hikmetiyle iş kılgıcı. Demek bunu muşu ayet-i kerimde mu müminlerin öz ara birisi birisine yardımcı ekanligi, öz ara birisi birisine yaxşılık buyurduğanlığı, yamanlıktan tuzulduğanlığı aniq o'tirib qo'yilgan. Endi ma'ruf buyurish ve munkardan tusashning savab ve ecri intayin katta bo'lib, ma'ruf buyuruvchi ve munkardan to'squchi mujahidlar qatoridan hisoblanadi. Çünkü Ali radıyallahu anhu mundaq degan. Lil jihad arba'u shu'ab. Cihadning 4 dana tarmoqi bo'lib, biri ma'ruf buyurish, ikkinchisi munkardan to'sish, uchinchisi xalqlar ichida rostchil bo'lish, to'rtinchisi fosiq odamlarni yomon ko'rish degan. Endi qandaq bir odam ma'ruf buyursa, mu'minlarni kuchaytgan bo'ladi, munkardan to'ssa, fosiq kofir kishilarni ojizlashtiradi. Kişiler arasında rastçıl boğan adam öz mesuliyetini ada kılıdı ve dinini qoğdap kalıdı. Fasık, müşündak kişilerine yaman kögen kişi Allah üçün onu yaman kögen buludu. Allah üçün yaman kögen kişiye Allah Teala onun için onun düşmanlarına gazap kılıdı, onu yaman kırdı. Ma'ruf buyuruş ve münkerden tusaşның akıbeti nahayeti güzel. Eğer ma'ruf buyuruş ve ma'ruf buyurulsa, münkerden tusalsa, kişilerin ahvali yaxşılanıdı. Bereketler köpüydü. Cemiyet düşmanlar onundan eğminip korkuduğan, hatırcam insanlar birisi naydı küynüdüğün yaxşı bir cemiyetke ayılınıdı. Ma'siyetler yat salındığın haletke ayılınıdı. Eğer ma'ruf buyuruş ve münkerden tusaş terk etilse, ma'siyet, münkerler, cinayetler yamraydı. Hatta insanlar münker işlerine künep gidiyordu. Ma'siyet işlerine adalinip gidiyordu. Küçükler şu ma'siyetin üstüde çoğun buludu, çoğunlar şu ma'siyetle şugullanıp kırıydı. Şuna her bir Müslüman bu ma'ruf buyuruşu münkerden tutuşu gerek. Çünkü Müslüman özünün Müslüman kardeşini yaxşı görüdü. Müslüman kardeşini yaxşı görgen iken, o çuqum özünün Müslüman kardeşini yaxşı görgenlikinin taqazzası boğan ma'ruf buyuruş ve münkerden tuzaştan ibaret bu işini elib beriş gerek. Bu haqda Anas ibn Malik radıyallahu anhu'dan rivayet kılıngan bir hadiste Resul sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. İnne minen nasi mepatihe lil hayri megalik lil şer. Ve inne minen nasi mepatihe lil şer megalik lil hayr. Fetuba limen cealallahu mepatihel hayr ala yedeyhi ve veylun limen cealallahu mepatihel şer ala yedeyhi. Ravah İbn Mace. Resul sallallahu aleyhi ve sellem mundaq deydi. İnsanlar içinden yaxşılıkka açquchi yomonlikning qulpisi bo'ladigan odamlar bor. Ya'ni insonlar ichidan yaxshilikqa, yomonlikqa ochquch, yaxshilikqa qulub bo'ladigan insonlar ham bor. Alloh subhanahu va taolo yaxshilik ochqullarini inin quludi qilgan kishiga xush muborak bo'lsin. Allah subhanahu wa taala yomonlik ochquchlarini uning quldi qilib qo'ygan kishiga halokatchilik bo'lsin. Endi ma'rufga buyurgan, munkardan to'sgan kishi mana bu yaxshilikning ochquchi bo'ladi. Yomonlikning qulublari bo'ladi. Ya'ni qandaq bir odam men yaxshilikqa ochqu bo'lay, yomonlikqa qulub bo'lay, men sababli yaxshiliklar yeyilsin, yaxshilik yo'llari ochilsin, yomonliklar taqalsin desa, o odam ma'rufga buyurish kerak, munkardan tusish kerak. Ammo munkarga buyuradigan ve ma'rufdan tusadigan kishi bo'lsa, mana bu shar, ya'ni yomonlikning ochqusi ve yaxshilikning qulubi bo'ladi. Ya'ni insonlar uchun mana ma'ruf ishlarda cheklaydigan insonlarni munkar ishlarga buyuradigan odamlar va mana bular yomonlikning ochquchlari va yaxshilikning qulublari bular. Ma'ruf mushu ma'rufqa
buyuruş ve münkerden tusaş bunun asasen bizninki bir yaxşılık yollarına vesile buluşumuzdan birden bir ameli mana muş yaxşılık buyuruş, münkerden tusaş. Endi bu haqda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muş ma'ruf buyuruş, münkerden tusaş hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin muş kitapta biz oturup koymakçı olan körep ötmekçi olan hadislerinden bir hadis, yine 44. hadis Nu'man ibn Beşir radıyallahu anhu'dan bayan kılındı. Nu'man ibn Beşir radıyallahu anhuma anen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem قال مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استحموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقال لو أن خرقنا في نسيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا وإن يتركوه وما أرادوا حلكوا جميعا وإن أخذوا على يديه نجوا جميعا. Şimdi biz bu çaqçıya adatlanıp kelgendek avvalan hadisimizning bir tercüme qilib o'tib, undan keyin uning ba'zi bir so'zlarini tushunib, sharhlab o'tishga boshlaymiz. Nu'man ibn Beşir radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Allah subhanahu ve taala'nın hududu da tuğucu. Allah subhanahu ve taala to'xtang deganda to'xtagan. Allah subhanahu ve taala chekligan cheklimelerde to'xtagan, o cheklimelerden o'tib ketmagan kishi bilan kişi ve bu çeklimelerge düşüp kalgan, yine Allah'ın çeklimelerden ötep ketken, çekligen işlerine düşken kişinin misali bir kimide bir kavimnin misali okşaydı ki ular bir kimige olturuş hakkında çaktaşlaydı. Andın ulanın bäsiga kiminin üstün kavette olturuş şu yerde yetip kopuş ular çıkıdı ve bäsiga nasibisi yana çeki kiminin astın qavatdan chiqadi. Astın qavatda bo'lgan kishilar suga ehtiyojliq bo'lganda ustun qavatdagilarning qeshidan o'tadi. Shu qeshidan o'tash jarayonida ularga nurg'un rohatsizliklarni beradi, ularga ustun qavatdagilarga nurg'un aziyatlarni beradi. Ular deydi-ki, agar biz mushu astın qavatdan yine üzümüzden şu astın qavatda turvatimiz hazır. Astın qavatdan bir tüşk açqan bolsak, üstün qavatdagi qirindoshlarımizga aziyat bermikdik deb o'zaro o'ylashidi. Agar ular üstün qavatdagilar endi şu astın qavatdagilarni mushu maqsad qilgan maqsad muddaosi bilan qo'yib qo'ysa, yeni astın qavatdan tüşk açqılı qo'ysa suab ichish uchun o çağda astın qavat ve üstün qavat hammasi halak bo'ladi. Agar üstün qavatdagilar astın qavatdagilarning bundaq qilsanglar bo'lmaydi deb ularning qo'lini suvarsa, ular yeni astın qavat ve üstün qavat hammasi qutulib qoladi, bu halokatchilikka duchor bo'lmaydi. Deb Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mana bu hadisni bayon qilgan. Endi ma'rufga buyurish, munkardan tusish biz deb o'tganimizdek ibadetlerinin en ulug'larining qatorida hisoblanadi. Ma'rufga buyurish ve munkardan tusish bilan musulmonlarning ishi ravonlashadi. Musulmon ummatining ahvoli isloh bo'ladi. Ma'rufga buyurish ve munkardan tusishni tark etish orqali bu ümmeti Muhammediye ümmet veyran buludu. Şuna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste ma'rufga buyurish ve munkardan tusash işinin ne kadar muhim ekanligi uchun bu yerda bir misal bayon qilib, Allah'ның emrida turgan ma'rufga buyurish ve munkardan tusashdan ibarat. Allah buyurgan ishni ijro qilib tuğan kişi bilen bu buyruqni icra qilmay terk etken kişini bir kiyimide çıkan yolcularga o'xshatgan. Bu kiyimiga chiqqan yo'lovchilar dastlabda kiyimining ustun qavatda o'ltirish va kiyimining ostin qavatda o'ltirish haqida o'zaro chaqtashgan.
Shuning bilan ostun qavatga cheki chiqqanlar ostun qavatda, ustun qavatda o'ltirishga cheki chiqqanlar ustun qavatda o'ltirgan. Ostun qavatdagilar uningdan keyin suv akirishni maqsad qilgan chaqda ustun qavatdagilarning qeshidan o'tash jarayonida ustun qavatdagilarga nurg'un aziyatlarni bergan, su chachirtgan, aram elish vaqtlari taraq turuq qilishdak har xil harakatlarni qilish bilan ularga nurg'un aziyatni berish bergan. Shuning bilan bular bu aziyatni yo'qotish to'g'risida qattiq izlangan, oxirida xato bo'lgan bir fikrini o'ylab topgan. Yine deyishganki ular agar biz mush ostun qavatdan bir tushuk assak, mush ustun qavatdagilarga aziyat bermaydi bu chaqda ham suyimizning joyida icharlik deb bular bunu o'ylashgan. Bularning qalblariga bu tushuk kiyimini qarab qilib o'tishga, kiyimidagi ostun qavat, ustun qavat o'zi va boshqalarni aloq qilib o'tishga sabab bo'lganligini ko'ngliga keltirib bakmagan bular. Ular bu planni amaliyotga chiqarishni boshlagan. Shuning bilan ostun qavatdan mushta tushk ajitgan qurollarini elib tushga chiqib boshlaganda ustun qavatdagilar bularning ovozlarini anglab, ular tushib, ularning nima qilayotganligini so'rganda ular biz sizlarga aziyat bermayli deb, sizlarni rohatsiz qilmayli deb mishadan bir tushk ichib, o'sha suv ishildab qo'pdiq degan. Endi ustun qavatdagilar bularni shu o'zining ishini qilg'ili qolib qo'ysa nima ish bo'ladi? Shuning bilan kiyima butunlay g'arq bo'ladi. Agar ular ostun qavatdagilarni bu qilmishdan to'ssa, mayli bizga rohatsiz bo'lsaqmi, mayli bizga sal aziyat versanglar, mayli bu yerni tushib ochmanglar. Chunki bu tushni açsanglar, kiyimi suv cho'kib ketadi, hammamiz suv g'arq bo'lamiz deb ularni cheklisa, ularning bu xato harakatidan to'shsa, u chog'da ustun qavat va ostun qavat hammasi qutulib qoldi bu halokatdan. Mana bu misol nimaga ko'rsatib desa, ma'rufga buyurg'uchi bilan, yaxshilikqa buyurg'uchi bilan yomonlikdan to'squchining ahvolini ko'rsatib beradi. Şuna agar mushu ma'rufga buyurg'uchilar ma'rufga buyurish, munkardan tusash ishi tark etilsa, bu chog'da bu ummat butun halok bo'ladi. Agar kishilar ma'rufga buyurish ishini elib borsa, kishilarni munkardan to'ssa, jamiyat ahvoli butunlay isloh bo'ladi. Bu hadisdan mana biz hammamizning ma'rufga buyurish mas'uliyatimizning borlig'ini, yani mening nima ishim, o eskilik qilamdi, yaxshilik qilamdi, o'zining ishi, har kishi qilsa o'zga qilar, menga nima demasdan, yani jamiyatni o'rtaq bir yaxshilikqa buyurish, jamiyatda ko'rilgan xatoliklarni o'rtaq hammamiz tuzishga harakat qilishimizning lozimligini bu hadisdan ham ko'ra olamiz. Yana payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning yana bir hadisida Peygamber mush amr ma'ruf nahya anil munkar, ma'rufga buyurish va munkardan to'sash masalasi haqida bir hadis o'tirqildi. Tariq ibn Shahab radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis. An Tariq ibn Shahabin qal: "Awwal man bada'a bil khutbati yawm al-'Eid qabla salati Marwan. فقام إليه رجل فقال: الصلاة قبل الخطبة. فقال: قد ترك ما هنالك. فقال أبو سعيد: أما هذا فقد قضى ما عليه. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان." Tariq ibn Shahab deydi ki, mushu Hayit kunusida namozdan burun xutbani boshlagan kishining tunjisi Marwan ibn Hakam edi. Bu Marwan ibn Hakam mushu namoz, Hayit namozida, Hayit namozi o'qishdan burun xutba o'qishni boshlaganda, boshlig'lik bo'lgan chog'ida bir odam, yine Abu Mas'ud Uqbat ibn Amr al-Ansari degan sahaba uning qishig'i berib mundaq degan: "As-salatu qabla al-xutba." Namoz xutbaning oldida bo'ladi
deganda Marvan dedi ki turike mahunalik. O gap allaqachon tark etildi o ishlar. O nerede qalding sen? Bu ish hozir unda qilinmaydi degan. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu deydi ki mana bu yigit bu adam o'zining ustiga tushganini ado qildi. Nimadir Marvan bu yerda biri munkardan birini qilg'ili qo'papti. Mayli munkar Marvan uning gapini qabul qilsin, qilmasin, ustiga tushgan mas'uliyatni bu yigit ado qildi. Ya'ni qaysi mas'uliyat munkardan to'sashdan iborat. Namoz, ya'ni hayit namozda namazdan burun xutba o'qilishdan iborat, tashviq qilinishdan iborat bu munkarni to'sash ishini o'zi ijro qildi deb u mundaq deydi. Men Rasul sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan. Sizlardan kimki bir munkarni ko'rsa, uni qo'li bilan o'zgarsin. Agar qo'li bilan o'zgartirishga qodir bo'lmasa, tili bilan o'zgarsin. Agar tili bilanmi qodir bo'lmasa, o qalbi orqali uningga norozi bo'lsin. Ya'ni qalbi bilan uni inkor qilsin. Ana shu qalbi bilan inkor qilish u imonning eng ojiz, eng tuvan qismi degan. Bu hadisda Tariq ibn Shahab deydiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z zamonasida ro'za hayit ve qurban hayit namazları günüste namaz okuytkan namazgahı çıkarttı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayit günüste başlaydıgan işinin tuncisi hayit namazı idi. Peygamber aleyhisselam avvelen hayit namazını okup boğandın ki kişilerge aldığını kılıp adamlarga aldığını kılattı, kişileri seplerde olturattı. Peygamber aleyhisselam kişilerge hutbe okuyttu, ularga pendi nasihatlerini kılıttı, nurgun yaxshiliklarga buyurdi, har xil tavsiyalarni qildi. Shuni bilan birga Payg'ambar alayhisalom shu kunida boshqa bir taraflarga qo'shin chiqarmoqchi bo'lsa, shu yerda qo'shin chiqarib, qo'shinga boshliq tayinlash ishlarini ilib berib, ishlar tugagan chaqda masjiddan qaytdi. Bu xil holat, ya'ni hayit namozida avval namoz o'qish, undan xutba o'qilishdan iborat. Bu ish mushkil holatda Rasulullohning davrini tatib, Abu Bakr radhiyallohu anhuning davrida, Umar, Osman va Ali radhiyallohu anhuning davrlarigacha mushundaq davom qilgan. Muaviya musulmonlarning boshlig'i bo'lgan chaqda Marvan Muaviya tarafdan Madinaga amir bo'lgan. Madinaga bu amir bo'lgan chaqda hayit namozdan burun xutba o'qishga boshlagan. Xutba o'qig'ili mihrobga chiqqili qo'ygan vaqtda Abu Mas'ud Uqbat ibn Amr al-Ansari degan sahoba bu Marvanning qashig'i berib mundaq degan: "Alayka bis-salat qabla al-xutba." Ma xutbadan burun namoz o'qigan. Bu Rasul sallallohu alayhi vasallamning sunnati deganda Marvan bu gapga parvo qilmagan. Ve onunla parva qilmasdan deganki qat turiki mahunalika. O aşada qap qaldı sen degan gaplar allaqachon burunda tugab ketdi o işte. Hozir undaq ish yo'q deb shundaq degan. Bu mushundaq degan chaqda Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu o'rnidan qo'pab Marvanni minbarga chiqishdan cheklash uchun Marvanning kiyimini tortganda Marvan Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhuni silkivatgan va mihrobga chiqib xutba o'qigan. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu deydiki, Allah bilan qasam, sizlar Rasul sallallohu alayhi vasallamning sunnatini o'zgartirib etdinglar deganda Marvan Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu mundaq degan: "Sen biladigan ishlar allaqachon ketib qoldi o." deganda Abu Said: "Mening biladiganim, mening bilmaydiganimdan yaxshi" degan. Nimadir Marvan mushundaq ahvollar yuz berganlikin, yana xutbani o'qigan. Marvan namozni ado qilib bo'lgandan keyin, namozni o'qib bo'lgandan keyin Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhuga allaqachon sen bilgan ishlar allaqachon ketib qoldi, tugidi o ishlar, uning zamoni ketdi degan ashu so'zidan o'zir aytib, uning qishig'iga kelib mundaq degan:
Biz bu namazdan hutbini kechiktirdik. Namazdan hutbini kechiktirishimiz çünkü kişiler namazını o'qib bo'lgan aman hutbini tinglamasdan oldirab hutba tinglashni tark etgan. Kişiler namaz o'qib bo'lgandan keyin hutba tinglashga o'ldirmaydigan. Shunlashqa men kişiler hutbini ko'proq tinglashsin deb namazdan burun hutba o'qidim degan. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu deydi ki etrafdagilarga şu çağda dedi ki amma haza faqad qada ma alayhi. Amma ma yigit şu Mervan'a es-salat qabla al-hutba degan bu gapni degan bu yigit Allah uchun o'zining ustiga tushgan mas'uliyatni ado qildi. Deb men Rasul sallallohu alayhi va sallamning men ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi fa illam yastati fa bi lisani fa illam yastati fa bi qalbi va zalika azabul iman deganligini anglagan. Yine sizlardan ey ümmeti Muhammediye sizlardan qandaq bir odam shariat inkor qilgan bir ishni ko'rsa, uni shariat inkor qilgan ishkanligini bilsa, shu ishni, shu munkarini yo'qotishga kuchlikin yetsa uni yo'qotsin. Uni yo'qotishga quli bilan yo'qotishga qodir bo'lsa, yine a'zolari bilan bir a'zosi qaysi a'zosi bilan yo'qotishga loyiq bo'lsa, a'zolari bilan yo'qotishga qodir bo'lsa uni yo'qotsin degan. Ya'ni chunki bu yerda qo'ldan bo'lgan murad javarih a'zolar maqsad qilinadi. Agar quli bilan yine a'zolari bilan yo'qotishga qodir bo'lmasa, tili bilan shu munkarni yo'qotsin. Ya'ni tili bilan deganimiz nasihat qilish orqali, pand nasihat qilish orqali uning xato ekanligini so'zlash orqali yo'qotsin. Agar undaqmi yine munkarni tili bilan yine so'zlash orqali, nasihat qilish orqali, tushuntirish orqali uni yo'qotishga qodir bo'lmasa, yo'qotmasa uni inkor qilsin. U ishning munkarni qalbida yomon ko'rsin. Qalbi bilan inkor qilsin uni. Endi qalbida inkor qilsin dedi, qalbining inkor ko'nish qanday bo'ladi deganda, qalbining inkor ko'nishi tagayyurul vajhi, ya'ni yuzining o'zgarishi, yuz ifodalari bilan uni yomon ko'rganlikning, inkor qilganlikning alomatini yuzda ifodalash kerak. Shu o'rinda hozir bo'lib to'maslik kerak. Yo'q, bu munkar deb qab, u munkarga hozir bo'lib u o'rinda bilib turib tug'an bo'lsa, yana u chog'da u munkarni qalbi bilan qarshi turgan bo'lmaydi, qalbi bilan uni inkor qilgan bo'lmaydi. Shun qalbi bilan inkor qilishning ko'rinishi yuz ifodalarining o'zgarishi va shu o'ringa hozir bo'lmaslik. Allah subhanahu va taolo sura An'amning 68-oyatida mushaqda mundaq deydi. Va iza ra'aytal ladzina yakhuduna fi ayatina fa'riz anhum hatta yakhudu fi hadisin ghayri. Ve imma nunsiyannaka ash-shaytanu fala taqut ba'da az-zikra ma'al qawmiz zalimin. Siz bizning oyatlarimiz yine Qur'oni Karim haqida har xil bo'lmug'ur gaplarni qiladigan, uni masxir qiladigan kişilerini ko'rguningizda ulardan yuz o'ring, ulardan yiroqlashing. Ular uningdan boshqa bir so'zga o'tganga qadar, uningdan boshqa bir so'zga qilishga boshlagan qadar ulardan yiroq turing. Agar shayton sizga ashulardan yiroq turishni unutildirib qo'ysa, ya'ni ashundaq bo'lmug'ur gaplarni qilgan o'rinda tomay başqa yoqqa ketishingizga shayton undirgan bo'lsa, siz darhol esingizga kelgandan keyin ular bilan birga o'ltimang. Bundaq zolim bir qavm bilan birga o'ltimang siz dedi. Ya'ni mushu oyat kerimdanmi munkarga qarshi turib, agar u qalbi bilan inkor qilgan bo'lsa, u o'rindan qubab ketishi, ular bilan birga o'ltimasligini ko'ra olamiz. Shunga shu qalbi bilan inkor qilish va yüzningki chiroy ifodalarining o'zgarishi azapul iman. Ana shu munkarni yo'qotishdagi iman xislatlarining eng tuvini ana shu deydi. Yana bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq deydi.
عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من نبي بعثه الله في أمة قبل إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذونه بسنته ويقتدون بأمره ثم إنها تخلف من بعدهم خلف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu'dan bayon qilinadi ki Rasul sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Allah subhanahu va taolo mendan ilgari bir payg'ambar uvasi, lekin u payg'ambarning ummati ichidan shu payg'ambarga ixlosmand bo'lganlar, payg'ambarning sunnatini tutadigan, payg'ambarning buyrug'iga agishadigan yordamchilar bo'ldi. Yine her kandak bir peygamberlikini ötken bolsa Allah menden ilgirki ümmet içinde onun hemmisinin şunun havariyulları, ihlasmen adamları, onun sünnetine agişidigan, buyruğallarını kılıdigan ashabları, yine onun yardımcıları mevcut bulup kelgen. Sümme innahum tahlubu min ba'dihim. Onun dinkin ana aşı havariyullah aşındak ihlasman adamlar dinkin ula dünyadan ketken dinkin qilmaydigan gaplarini deydi, o'zi qilmaydigan gaplarni so'zlaydigan, buyurilmaganni qiladigan bir izbasarlar maydonga keladi. Kimki ular bilan quli orqali jihad qilsa, u mu'min bo'ladi. Kimki ular bilan ularga tili bilan jihad qilsa, u mu'min bo'ladi. Kimki ularga qalbi bilan jihad qilsa, u mu'min bo'ladi. U mu'min hisoblanadi. Şunun din başkası da yine veleyse vera ezalik minel iman habbetu khardalin. Şunun din başka hem de şunun din arkası da imandan bir küçücük iman bulmaydı dediğimiz hem de eğer o kalbi bilen mi onunla karşı duramağan bolsa o adamda kat'i iman yok, yani o adam mümin emas deydi. Allah subhanahu ve taala her bir peygamberini öz kavminden evetken. Şunla o peygamber Allah subhanahu wa ta'ala'nın buyruklarını ular öz kavmi içinde tarqatkan. Her kandak peygamberinin şu peygamberge işengen ergeç güçlüleri ve peygamberinin hususi adamları, peygamberdinkin peygamberinin davetini yetkizadigan davetçi adamları mevcut olup kelgen. Davet hararetleri, otları ulanın kanlarına da sınıp kirgen. Davet talimatları ulanın akideleri de uğurlaşkan. Ular ana şu peygamber ilip kelgen şu davet talimatlarına çın esilgan, onun ahmiyet bergen. Peygamber dünyadan ketkendin keyin ulanınki devri tuğansır peygamber devri dünyadan ketkendin keyin peygamber zamanı uzurgan sıra mana bu nur tuğansır acizlaşqa başlagan. Bu kaçaniki bir devri ötse bu imani nurunun acizleşme nisbeti tuğansır yuqur kötelgen. Demek zamanlarının ötüşüyle ahvallar özgergen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı okşaş, her bir peygamberinin devrdeki ahvallar zamanının ötüşüyle özgergen. Kişiler haktan tedrici yıraklaşkan. Ular haktan yıraklaşıp, yüzü kımmaydıgan gaplarni deydigan, digen gaplarga amal qilmaydigan, belki şeriatning buyruqlarining aksicha ish qiladigan adamlar meydonga kelgan. Ular munkarlarni qiladigan, vajibatlarni tark etadigan mushundaq adamlar paydo bo'ldi. Kelgan azaldan tatib her bir peygamberning davrida mana mushundaq ishlar mavjud bo'lib kelgan. Endi bu hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam deydi-ki: "Ma min nabiyyin ba'asahullohu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummati havariyuna
İlla min ümmetihi illa kana lahu min ümmeti havariyuna ve ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi ve yaqtaduna bi emrihi. Allah menden ilgirki bir ümmette peygamber vasilikin onun ihlasman adamları, onun sünnetini tutuduğan, onun buyruğuna erişidigan, onundan ayrılıp kalmaydigan yardımcıları boğan. Ve in sümme innaha tahlubu min ba'dihim hulubun yaqulun ma la yef'alun ve yef'alun ma la yu'marun. Onundan kin ana şu havariyullah aşında ihlas peygamberinin ihlasmenleri, sahabeleri dünyadan ketkendan keyin yine özünün degan gaplerini icra qilmaydigan, qilmaydigan gaplarini kishilarga so'zlaydigan, o'zi qilmaydigan kishilar ishlarga kishilarni chaqiradigan, o'zi kishilarni chaqirgan ishlarni o'zi qilmaydigan ashundaq bir odamlar maydonga keladi degan payg'ambar alayhisalom. Endi mushundaq odamlar payg'ambar alayhisalom deydi-ki, mushundaq odamlar bilan kimki quli bilan unga jihad qilsa, man jahadahum bi yadi fa huwa mu'min deydi. Kimki bularga quli bilan jihad qilsa, mu'min, til bilan jihad qilsa, mu'min, qalbi bilan jihad qilsa, mu'min, ammo qalbi bilan qarashtirolmagan odamda bir qichichakmi iymon yo'q degan. Endi mushu munkarni o'zgartirishga, bu bir munkar, ya'ni o'zi qilgan buyurgan ishlarni qilmaydigan ishlarga buyuruydigan ish bu bir munkar. Endi mushundaq munkarlarni o'zgartirishga qodir bo'lgan har qanday mu'minga bu qiliqlarni munosib shaklda bu qiliqlarga jihad ilib berishi, buning qarta o'zgartirish ilib berish kerak. Kimki mushundaq munkarlarni va buningga o'xshayotgan munkarlarni quli bilan buni tuzatsa, bunun jihad qilsa, jihad her türlük buludu. Mushuni tuzatsa, u mu'min buludu. Kimki uni aşında tili bilan o'zgarsa, tili bilan inkar qilsa, u yine mu'min hisoblanadi. Kimki bu ishlarni qalbi bilan jihad qilsa, deganimiz qalbi bilan inkar qilsa, qalbi bilan norozi bo'lsa, bu mu'min bo'ladi. Ammo kimki uni ashuni qalbi bilan qilmasa va u odam qalbi bilan uningga norozi bo'lmasdan, xuddi hech qanday chiroy ifodalarini o'zgartmasdan xushal bo'g'uvchilar qatorida munkar maydonida qalab tursa, hatta ashu munkarlikni bilib turib, yine xalqlar chavaqchasi billa chavaq chap turadigan, xalqlar qaqoqlab kulsa billa qaqoqlab kulishib turadigan. Demak, uningda qat'iy bir yomon kurash, bir ishchininki pushishi dek bir alomatlarni ko'ralmagan bo'lsa, falaysi bi mu'min. U mu'min emas. Uning qalbida iymondan bir zarra miqdori, qichi miqdori iymon bo'lmaydi. Chunki kafailul munkar va razibi savaun. Munkarni qilguvchi bilan munkarning qilinishiga rozi bo'lg'ichi o'xshash bo'ladi. Chunki munkar birisi munkarni qilibdi, yana birisi shu munkarning rozi bo'libdi. Qilgan u munkarga hech qanday bir tili bilan qarashtirmabdi, qo'li bilan qarashtirmabdi, hatto qalbi bilan uning bir norozilik, bir tuyg'usi bo'lmagan bo'lsa, bu odam o'xshash gunohkor bo'ladi. Endi bu yerda qul bilan jihad qilish masalasiga kelsak, qul bilan bo'lgan jihad, ya'ni mushu davlat bo'lsa, davlatdagi mushu qulda kuch-quvvati bo'lgan avliyoul umur val hukam val umara, hokim, boshliqlarning, davlat sohiblarining o'xshash mushundaq o'zgartirishga qodir bo'lgan kishilar ilib boradi. Agar boshqa odamlarmi buni qul bilan o'zgartirish, har xil qul bilan o'zgartirish degan gap davomli bag'anji bo'lgan, urib so'qash degan gap emas bu. Qul bilan ba'zi munkarlar va u qul bilan qo'l munosib keladi, ba'zi munkarlar va uningga til munosib keladi. Masalan, Abi Said al-Khudri ning bayon qilishini ko'rib o'tdik. Masalan, Marwan hayit namazdan burun xutba qilayotganda bir sahoba berib, u as-salatu qabla
xutba degan bo'lsa, Marvan berib uning kiyimini tortgan bo'lsa, avu tili bilan u munkarga qarshi turgan bo'lsa, Abu Mas'ud. Ammo Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu u munkarga qo'li bilan kurash qildi, qo'li bilan qarshi turdi. Shunga bu hammasi har xil bo'ladi. Endi söz bilan butqini mushunaq tilda haqni bayon qilish orqali u ishning xatoligini bayon qilish orqali bo'lsa, endi qalbi bilan jihad qilish degan desa, munkarni inkor qilish bilan, munkarni yomon ko'rish bilan, shu munkarga rozi bo'lmaslik bilan ondan qalbi bilan jihad qilgan bo'ladi. Endi mushaqda yana shu amr ma'ruf nahy anil munkar, ma'ruf buyurish, munkardan tusash haqida hadislardan yana birisi, yani bizning shu hadis ko'rsatmalari darsimizning 47 hadisi Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan bayon qilingan hadis. An Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ya ayyuhan nasu muru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar qabla an tad'ullah فلا يستجيب لكم وقبل أن تستغفروه فلا يغفر لكم إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فلا يدفع رزقا ولا يقرب أجلا وإن الأحبار من اليهود والرهبان من الأنصار والرهبان من النصارى لما تركوا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لعنهم الله على لسان أنبيائهم ثم عموا في البلاء. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mundaq deydi. Rasul sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Ey insonlar, sizlar ma'rufga buyuringlar. Ey insonlar, sizlar Allohga duo qilishdan burun, ey Alloh, palani ishimni bir hal qilib bersang, pustani ishimni kesalimga shifolik qilsang, palani zulmdan mendan ko'tarib bersang deb Allohga duo qilishdan burun ma'rufga buyuringlar, munkardan tusinglar. Bo'lmasa Allah duoyinglarni ijobat qilmaydi. Ey musulmonlar, sizlar Allohdan mag'firat talab qilishdan burun, gunohinglarning kechirilishini mag'firat talab qilishdan burun ma'rufga buyuringlar, munkardan tusanglar. Bo'lmasa Allah sizlarning gunohinglarni kechirmaydi. Ya'ni gunohinglar mag'firat qilinmaydi. Ma'rufga buyurish va munkardan tusash bir odamning rizqini chekindirib o'tmaydi. Ya'ni ma'rufga buyurganlik sababdan, munkardan to'sqanlik sababdan bir odam ochqab qolmaydi. Ma'rufga buyurish va munkardan tusish ajalni yaqinlashtirolmaydi. Yana ma'rufga buyurganlik, munkardan to'sqanlik bir odamni o dunyodan ketishiga sabab bo'lmaydi. Yana yaxshilikqa buyursak, yomonlikdan to'ssak, biz mushu sababli biz o'limga duchor bo'lamiz ekan deb bunda qaramanglar. Yahud olimlari, Nasara olimlari ular ma'rufga buyurishni, munkardan to'sashni tark etgan chaqda Allah subhanahu va taala ularning payg'ambarining tiliga asosan ularga na'lat qilgan. Ya'ni Allah subhanahu va taala ularning payg'ambarlarining kitobida, masalan, Zaburda, Injilda, mushundaq kitoblarda ularningki Allah subhanahu va taala ularni o'zining rahmatidan yiroq qiladiganligini o'ttirib qo'ygan. Summa ummu fil bala, sila ondan ular ana shundaq şu ma'rufga buyurish, munkardan tusashni tark etganligi uchun ularga hammasi balaga umum bo'lgan. Bala musibat hammalarga o'rtaq bo'lgan. Demak, ma'rufga buyurgan odamga keladi u musibat va buyurmagan ma'rufga buyurish, munkardan tusash ishni qilmaganligimi keladi, hammasiga keladi. Deydi. Endi Oysha radhiyallohu anha bu hadisning biz bir tafsili arqa ko'rinishi qarasak, Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi-ki, Rasul sallallohu alayhi va sallam uyga kirdi. Men Rasulullohning yuzida bir xil bearomlik ifodani ko'rdim. Rasululloh kirib tart oldi, ondan chiqib hech odamga so'zlamadi uyda. Shuning bilan men hujurga yaqinlashib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mundaq da'vatqanligini angladim. Ey insonlar, Allah azza ve celle deydi ki, ma'rufga buyuringlar, munkardan tusanglar.
Silim manga buyru dua qilishdan burun ma'rufga buyuringlar, munkardan tusanglar deydi. Bo'lmasa sizlarning duoyinglarni ijobat qilmayman. Sizlar mendan so'rashdan burun, mendan bir narsa so'rashdan burun ma'rufga buyuringlar, munkardan tusanglar. Bo'lmasa men sizlarga so'g'ininglarni bermayman. Ey insonlar, sizlar mendan yordam talab qilishdan burun sizlar ma'rufga buyuringlar, yaxshi ishlarga buyuringlar, yomon ishlardan tusanglar. Bo'lmasa men sizlarga yordam bermayman deydi deb mushundaq Alloh subhanahu va taolaning mushu so'zini hadis quddusi shaklda Muhammad sallallohu alayhi va sallamning so'zlayotganligini Oysha radhiyallohu anha anglagan. Bu hadisni Imom Ahmad o'zining Musnad Imom Ahmad degan kitobida rivoyat qilgan. Ya'ni Ibn Abbas radhiyallohu anhudan bayon qilingan bir hadisda Rasul sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Bir qavm ma'rufga buyurishni, munkardan tusashni tark etmadi. İlla agar bir qavm ma'ruf buyurishni, munkardan tusashni tark etadigan lam turfa a'maluhum va lam yusma duauhum. Ularning qilgan yaxshi amallari Alloh dargohiga ko'tarilmaydi, ularning qilgan duolar ijobat qilinmaydi degan. Shunga bu hadisdan ko'rib olamizki, ma'rufga buyurish, munkardan tusash bu bizning duoyimizning ijobat qilinishning oldingi shart ekanligi. Bizning gunohimizning mag'firat qilinishining oldingi sharti ma'rufga buyurish, munkardan tusash ekanligi. Ham umumiylik baloyi musibatning bizga kelmasligining birdan-bir kelishdan saqlanishning birdan-bir amali, ya'ni umuman ma'rufga buyurish, insonlar o'zaro birisi-birisini yaxshilikqa buyurish, yomonlikdan tusash ekanligini hadisdan ko'rib olamiz. Endi bugungi darsimizning oxirgi hadisi yana Usama ibn Zayd radhiyallohu anhudan bayon qilingan hadis. Ya'ni bu hadis endi mushu ma'rufga buyurgan, munkardan tuzutgan odamlarning o'zi buyurgan ishga o'zining ijro qilishi, to'sqan ishlardan o'zining yenishi lozim ekanligini bir daraja yine bu ulamolarga, bu da'vat ishlariga mas'ul bo'lganlarga yoki har qanday ma'ruf buyuradigan ishlarga ilib borgan odamlarga bakroq qartilgan edi. Endi ummati Muhammadiya u da'vat qilish ma'lum bir odamning ishi emas, bu bir necha turlarga bilinadi. Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقطابه فيدور بها كما يدور الحمار بالرحاء فتجتمع أهل النار عليه فيقولون يا فلان ما شأنك ألست كنت تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر فيقول كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه. Usama ibn Zayd radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mundaq dedi. Men Rasul sallallohu alayhi va sallamning mundaq deganligini anglagan. Rasululloh mundaq deydi. Qiyomat kuni bir turlik odamlar keltirilib bu do'zaxga tashlanadi. Do'zaxga tashlangandan keyin ularning uchay bag'rillari qusoqlaridan portlab chiqadi. Üççeyi bağırlı kusaklardan sörülüp çıkıp şunun bilen bu işek tügmenine katkan işek tügmende aylanğandek davzakta üççeyi bağırlarını sörep aylanıdı. Andın davzak ehlileri onundan başka davzak kirgen adamlar bu adamın etrafına topluşup mundaqlaydı. Hey pulani sana nim boldu? Sen ma'rufga buyurutgan munkardan tuzutgan adam emasmitdin? deydi. O adam deydi ki men to'g'ri ma'rufga buyurdim yo, lekin u ma'rufni o'zim qilmaydim. Munkardan to'sibdim yo, lekin u munkarni o'zim qildim deydi. Endi mana bu hadis mushu o'zining ilmiga amal qilmayotgan, amal qilmaydigan olimning oqibatining ko'rinishini tasvirlab beradi. İnsanlarni qilmaydigan narsaga chaqiradigan, o'zi deganini qilmaydigan
to'sqanni o'zi qiladigan mushundaq insonlarni aldığıcha aldamchi olimlarning oqibatining ko'rinishi. Endi bundaq o'zi buyurganni qilmaydigan, to'sqandan o'zi yanmaydigan bundaq odamning oqibati, bu kishining oqibati qiyomat kuni buning surati hayvonlarning eng do'troqi hisoblanadigan eshakning surtida bo'lib, davzoqda mana mushundaq jazolanadi. Nimishqa eshakning surti keltirildi bu odam deganda, chunki bu dunyoda o'zini intayin zirak hisoblagan. Ashundaq kishilarga shotutdak so'zlisimi, kekashlab so'zlisimi, qanday so'zlab, o'zi haqlarni aldab o'tgan. O'zi degan gaplarini o'zi ijro qilmaydigan mushundaq bir odam bo'lib o'tgan. U o'zini intayin zaki hisoblagan, kishilarni aldab o'tgan. Bo'g'achqa buni shuning bilan bu o'zining dunyoda o'ziga qanday zararlarning oxiratda keldiganligini o'ylamay kishilarning oldida mushundaq abdi bashirlarni yushirib mushunda o'tgan bo'g'achqa, shunga buni alayda eshak surtida keltirilib, bu odam qiyomat kuni eshak tugmanga qatgan eshak aylangandek mushunda aylandiganligi bu hadisda alayda o'tirib qo'yilgan. Endi bu adamdan hadisning yani pataytami ahlun nar alayhi degan yeri qarasak, davzoq ahllari bu odamga jo'g'lishidi. Yani davzoq ahllaridan u odamning hayoti dunyoda salih, islohotchi, tashqatchi, yaxshi mushu ishlarni elib boradigan odam, yaxshilik buyrug'ich, yomonlik to'squchi deb mushunda qarigan aşundaq, lekin şu ulamolarning aşunda da'vatchining gapiga amal qilmay, davzixi bo'lib qolgan kishilar uning atrofiga jug'lishib, uning davzoqdagi bu ko'rinishidan, bu holidan ajablanib so'raydi-ki, "Hey pulani, sana nim bo'ldi? Sen ma'rufga buyurding dunyoda, munkardan tusutding. Bu sendiki bu yomon ahvol nima hal bu?" deganda u deydi-ki, "Men to'g'ri shundaq tim deydi." Yani ular deydi ki, sen bizning oramizda islohotchi eding-ku degani to'g'ri, men islohotchi edim. Men ma'rufga buyurdim-yu, o'zim u ma'rufni qilmaydim. Munkardan to'sitdim-yu, munkarni qilmaydim deb, yani ashundaq javob berdi. Shunga Alloh subhanahu va taolo ham sura Sab'ning 2 va 3 oyatida mundaq deydi: "Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan indallahi en taqulu ma la taf'alun." Ey iman etgan adamlar, Allohga ishongan, Allohning payg'ambariga ishongan odamlar, sizlar nimishqa o'zinglar qilmaydigan gaplarni deysizlar? O'zing nimishqa so'zinglar amaliyatinglarga uyg'un emas. Sizning bunda qilgan amaliyatinglarning so'zinglarga uyg'un bo'lmasligi, so'zinglarning amaliyatinglarga uyg'un bo'lmasligi bu Allohning dargohida ig'ir yomon ko'riladigan bir jinoyat dedi. Shunga biz amr ma'ruf nahy anil munkar haqida mushu har birisimiz elib berishdan sirt bularmi bu hadisdan kirib olganimiz amr ma'ruf nahy anil munkar ishini elib bag'uchilar bakroq o'zi bu ishga diqqat qilishi lozimligini bu hadisdan ham kirib olamiz. Endi ulamolar amaliyotda bu bir millatning chirig'i, yani millatga, ummatga yo'l yuritib beradigan millatning chirig'i. Endi chiroq o'zidagi bu qorong'ulikni yuritolmasa, Allah hech qachon u insonlarningki yo'lni yuritib bermaydi. Shunga ulamolar millatning chirig'i bo'lish uchun avval o'zidagi qorong'ulikni yo'qotish kerak. Yani o'zini avvalan buyurgan ishlariga o'zi amal qilishi, kishilarni uning bilan birga buyurishi lozim. Bugungi darsimizning hadislardagi fiqhiy nuqtalarga qarasak, ma'rufga buyurish, munkardan tusash bu har bir odamga vojib. Ma'rufga buyuruvchi mayli ma'siyat bilan shug'ullanayotgan bo'lsa-mu, yana ham u ma'rufga buyurish kerak. Chunki u buyurgan ma'rufga qilgan mushu ishi qarta ajr beriladi, ammo o'zining xususiy jinoyati u boshqa bir masala. Alloh uning barobariga uni yana ham jazolaydi.
Şuna ma'rufga buyurish uchun endi cho'qim men bu ishni qilmoqligim, men shuni o'zim qilib bo'lib, andin bu yaxshilikni buyuray yoki deb to'xtamasdan imkon qadar o'zi qilish va boshqalarni buyurish, o'zi yenish boshqalarni uningdan to'sishdan burun o'zi yenish kerak. Ammo shunda qilinmagan taqdirda mu yana ma'rufga buyurish kerak, munkardan tuzish kerak deb qo'yiladi. Ma'rufga buyurish, ma'rufga buyuruvchi, munkardan to'squchi bu bir kasal davolaydigan doktorga o'xshaydi. Kasalning doktorning butun maqsadi kasalni eng oson yo'l bilan davolash bo'ladi. Unda da ma'rufga buyuruvchi, munkardan to'squchi qaysi nuqta bilan kishilarni yaxshilikka chaqirish, yomonlikdan to'sish, qaysi yo'l unumli bo'lsa, qaysi oson bo'lsa, ya'ni ashularga unumli bo'lsa, masalani hal qilishga qaysi muvofiq bo'lsa, shuni ilib berish kerak. Endi shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning "Man ra'a minkum munkiran" degan hadisning umumiy hadisning omligi olimni va olim bo'lmagan odatli kishilarni o'z ichiga oladi. Sizlardan kimniki bir munkarni ko'rsatsa, uni qalbi bilan qullan o'zgarsin, undaq qilamiz, til bilan o'zgarsin, undaq qilamsa, qalbi bilan unga norozi bo'lsin degan bu hadis olimni o'z ichiga oladi. Olim bo'lmagan normaldagi odamlarni o'z ichiga oladi. Chunki bu u munkarlikni bilgan har qanday odamga uni inkor qilish vojib. Uning ma'rufligini bilgan har qanday odamga uni buyurish vojib. Chunki ma'rufga buyurish, munkardan to'sash ulamolarga ham xos emas. Agar endi buyuriladigan ma'ruf bu qanday chaqda hammaga o'rtaq bo'ladi deganda, buyurilayotgan ish oshkora vojib aladin bo'lsa, masalan namoz o'qishga o'xshash, ro'za tutishga o'xshash, mundaq islomda aytish oshkor bo'lgan mundaq ishlardan bo'lsa va munkardan tuzilayotgan munkar oshkora harom qilingan ishlardan bo'lsa, zinoga o'xshash, ariq ichishga o'xshash mundaq ishlardan bo'lganda har bir musulmon buningga olim hisoblanadi. Har qanday bir kishiga buningdan tusash va yaxshilikni buyurish hamma odamga o'rtaq vojib bo'ladi. Buning ichidan ulamolarga bakroq ya'ni kuchli vojiblik nisbati, ya'ni ulamolarda bunga bakroq ahamiyat berish lozim bo'ladi. Chunki ulamolarning bu masalada roli bakroq yuqori bo'ladi, ham unumi bak yaxshi bo'ladi. Ma'rufga buyurilgan ish, agar ma'rufga buyurilayotgan ma'ruf to'silayotgan munkar u inchki masalalardan bo'lsa, ya'ni u haliqi inchki tadqiq qilish orqali butgan ish bo'lsa, bunda inchki anda bak namozga o'xshash, ro'zaga o'xshash yoki ariq zinoga o'xshash bunda masalalar bo'lmaganda ma'rufga buyurish ulamolarga ham vojib bo'ladi. Chunki ular buningki qanday masala ekanligini biladi. Chunki bu masala muxtalifun fi masalami, ulamolar orasida ixtilof qilingan masalami yoki undaq emasmi, uni ulamolar biladi. Chunki muxtalifun fi bo'lgan ixtilofiy masalalarda u alaqa o'zi qanday yo'l tutishni ulamolar yaxshi biladi. Endi yuqorqi 5 hadisdan qisqagina xulosalab oldigan muhim nuqtalar. Birinchisi, ma'rufga buyurish, munkardan to'sash bilan jamiyat isloh qilinadi. Ikkinchisi, hadislardan ko'rib olganimiz ikkinchi mazmun, qo'shnilarning aziyatiga qo'shnilar sabr qilish lozimligi chiqadi. Uchinchisi, mushu ostin qavat va ustin qavatda o'ltirayotgan insonlar o'zaro mening nima ishim demasdan ustin qavatdagilar, ostin qavatdagilarning ba'zi bir shu binoga ta'sir ko'rsatadigan shunday ishlarni qilib o'tamdi yoki ustin qavatdagilar shunday ishlar xato ishlarni qilib o'tamdi. Buningda birisi-birisiga mas'ul bo'lish kerakligi chiqadi. Bugun kunda chunki hammadan qavat uylarda o'ltirgan bo'lg'achqa. To'rtinchisi, xususiy kishilarning
gunohlari bilan umum kishilarning jazolanadiganligi chiqadi. Chunki kim masalasida ostinki misolga qaraydigan bo'lsak, dal shuni tushunib olaymiz. Yana birisi munkarni to'sashga qodir turib, munkarni tark etish orqali Alloh subhanahu va taolaning jazosi tushadiganligi bu hadislardan bilinadi. 7-si iymon to'llaydi, iymon ziyoda bo'ladi va iymon kamaydi. Hatto iymon insonlarda qichining deni miqdori shunday to'llab qolganligini ham ko'ra olamiz. 8-si ma'rufga buyurish, munkardan to'sash. Ma'rufga buyuruvchining va munkardan to'squchining taqat miqdori bilan bo'ladi. Nimaga kuch yetsa, shuning bilan qiladi. 9-si ma'rufga buyurish va munkardan to'squchi avvalan o'zi buyurgan ishlarni, mayli burun bo'lsin, mayli kin bo'lsin, o'zi buyurgan ishlarni amal qiluvchi bo'lishi lozim. 10-si ma'rufga buyurish, ma'rufga buyurgan, lekin u ma'ruf ishni o'zi qilmaydigan, munkardan to'sadigan, lekin u munkarni o'zi qiladigan kishining jazosi do'zaxdan og'ir bo'ladiganligi ham hadisdan ko'riladi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni Alloh subhanahu va taoloning buyruqlarini ijro qiladigan, ma'rufga buyuradigan, munkardan to'sadigan kishilardan qilsin. Buyurganlarimizga ijro qilg'ili, to'sqanlarimizdan yang'ili Alloh subhanahu va taolo hammamizni nasib qilsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga, hadislariga xizmatchi qatoridan, xizmat qiladigan xizmatchilar qatoridan qilib o'tsin. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.